Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 20-aprel haftani yakshanba kuni 2025-yil Boboshoy bozoridan ko'rsatyapmiz. Bu shortkichalar necha pul aka? 8,5 ming so'mdan aka. 8,5 ming so'mdan pachka narxi. Ha, pachka narxi 1-sinfdan 4-sinfgacha tushadi. Qayerdan qayergacha 8,5 ming? Mana shu yergacha, mana shu yerdan. Mana shu boshlanar ekan, mana shu Mana shu yergacha 8,5 ming so'm. joygacha 8,5 ming so'm ekan. Bunisi yangilik chiqadi 10 ming so'mdan. Pachkadagi narxi 10 ming so'm. Ha, pachka Endi donaga oladigan bo'lsa 12 ming. 12 ming so'm bular bo'ladi. Bular necha puldan bo'ladi donaga? Donaga 9 ming so'm qilib beramiz. Donaga 9 ming so'm qilib berishar ekan. Razmeri nechidan nechigacha dedingiz? 1-sinfdan 4-sinfgacha, boshlang'ich sinfgacha. Ha, 1-sinfdan 4-sinfgacha ekan. Bunisi razmeri Bu ham xuddi shunaqa. 1-sinfdan 4-sinfgacha ekan. Telefon nomeringiz 93lik 93lik 005 005 76 25. 76 25 ga telefon qilaverasizlar. Mana ki mana uni o'qib mana. Mana kiydirib qo'yilgan holati. Yaxshi. Bularga bo'ldingizmi? Kim? Olita